Siddiq diye itirof etilgan sahoba kim? Siddiq. Tak. Al Abakar. Tak, sahobalardan da? Tak. Sahobalardan biri. Xalifa bo'lgan. Xalifa. Umar Siddiq bo'lishi kerak desam. Umar ibn Xattob, to'xtating yozmang, savolli. Kecha shu haqida o'qidim, bor Allohning qudratini qarang-da, kechagina shuni haqida o'qidim. Yo, o'qidim. Hozir xayolman bitta joyda qidirib joy qidirdim-da. Hozir salomlash markaziga prezident qaror bo'yicha shifoya o'tkazyapmiz biz ham. Shunga joy qidirib xayolman chiqib qoldim, hozir aytaman. Da. Bu eng ulug' sahobalardan. Otalari bo'lgan. Da, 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 всё, всё, всё. Oyshan xon, to'g'ri topa olasiz, lekin men topolmadim. Gapirdir bek. So'zlamasin. Siddiq deya e'tirof etilgan sahoba kim? Bilmadim lek men. Siz bilib qo'yasiz, Abu Bakr Siddiq. Men afg'onmanda, Afg'onistondanman. Hozircha kelganman. Siddiq degan. Payg'ambarimizdagi xalifa ham bo'lganlar, faqat boshqa sahobalardan biri. Payg'ambarimiz yaqin do'stlari. Bilmadim. Bilmadim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yaqin do'stlari. Xalifa ham bo'lganlar payg'ambarimizdagi. Abu Bakr Siddiq. Bilmadim. Abu Bakr Siddiq qaysi Buni birdan savol berildi, birdan yetib bormadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yaqin do'stlari. Abu Bakr Siddiq. Siddiq deya e'tirof etilgan sahoba Abu Bakr roziyallohu anhu.